Assalomu alaykum. Omonmisiz? Bormisiz? Kayfiyatlaringiz qanday? Kunni qanday o'tkazdingiz? Navbat tunga keldi. Odatda tunda biz o'z o'y-xayollarimiz bilan ovora bo'lamiz. O'y-xayollarimiz qurshovida bo'lamiz va miyamizdagi fikrlar xatoliklarini qurshovida bo'lamiz desak ham bo'ladi. Fikrlashda qanaqa xatolik bo'lishi mumkin degan savol tug'ilishi tabiiy. Fikrlashda shunday xatolik bo'ladiki, siz haqiqatdan ro'y bermaydigan narsalar haqida xavotirlanasiz. Siz haqiqatdan ichki potensialingizni oshirish o'rniga nimalarnidandir qo'rqasiz, kimlarnidir muhokama qilasiz. Bu aynan sizdagi fikrlashdagi xatolikni keltirib chiqaradi. Va mana shu xatolik sodir bo'lmasligi uchun siz yoki fikrlashingizni, yoki bo'lmasa biror bir mavzuga, biror bir holatga bo'lgan munosabatingizni yoki harakatingizni mana shu munosabatga o'zgartirishingiz lozim bo'ladi. Kitob va qahva loyihasi aynan qahva ichib, kitob o'qiladigan damda, aynan mana shu lahzalarda o'zingiz haqingizda tafakkur qilishga undovchi dasturlardan biri ekanligi yodingizdan ko'tarilmasin. Har tunda biz sizni xonadoningizga mehmon sifatida tashrif buyuramiz. Agar juda istasangiz, biz sizni mezboningizga, ya'ni hamrohingizga, do'stingizga, eng yaxshi kishingizga aylanishimiz mumkin. Plasma hozir qo'limda Jim Ronni aql vitaminlari nomli kitobi turibdi. Yodingizda bo'lsa, 2024-yilgi kitoblar ro'yxatida ham aynan mana shu adabiyotni sizga tavsiya qilgan edim, birgalikda o'qiymiz degan so'zlarni aytgan edim. Va birinchi bo'lib ko'zim tushgan joyini aytib bermoqchiman sizga. O'qish bu boylikning boshlanishi. O'qish bu sog'likning boshlanishi. O'qish bu madaniy ruhiy hayotning boshlanishi. Eng muhim narsalar o'qish va anglashdan boshlanadi. Qachonki siz maqsad qo'yasiz, xuddi tashkilot qurdingiz va tashkiliy ishlarni yo'lga qo'yish kerakdek hisoblaysiz. Madrasa qurmoqchisiz yoki sportda biror yutuqqa erishmoqchisiz. Sizning vazifangiz sizga maqsadga yetishingizga yordam beruvchi odamlarni topish. Qarang, maqsadga erishishga yordam beruvchi odamlarni topish. Bir jamoa tuzish haqida gap bormoqda-da bu yerda. Agarda siz haqiqatdan ham o'zingiz kelsa, agarda siz haqiqatdan ham muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, faqat bu yerda muvaffaqiyat haqida gap ketmaydi-da. Siz sog'lom ovqatlanish tarziga o'tmoqchidirsiz, yil boshidan yoki sport bilan shug'ullanmoqchidirsiz. Keling, men o'zimni misolimda aytib o'taman. Mening bir do'stim bor, hamkasbim muntazam ravishda sport bilan shug'ullanadi va bu haqda takror va takror aytgandan keyin mana ro'parasi 10-chi kun har kuni 30 daqiqadan, hattoki kecha 50 daqiqa jismoniy mashg'ulot bilan uyda ijtimoiy tarmoqqa qarab, aynan ijtimoiy tarmoqda murabbiylar bor-ku, tekingina hech qayerga bormasdan mana shu jismoniy mashq bilan shug'ullandim va o'zimni juda ham yengil his qilyapman. Qarang, jismoniy mashq orqali meni o'zimga bo'lgan ishonchim yanada oshib boryapti. Yelkalarimni yanada to'g'ri tutishga harakat qilyapman. Bu yerda aytmoqchi bo'lgan narsa, agar siz biror nimaga erishmoqchi bo'lsangiz, albatta yoningizda mana shu maqsadga erishishga hamohang bo'ladigan, mana shu ish bilan shug'ullanadigan insonlar ko'payishi haqida ham gap boradi. Men ham sizga shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Ozmoqchimisiz, to'g'ri ovqatlanmoqchimisiz, omadga erishmoqchimisiz, qaysi yo'ldan bormoqchisiz, qaysi mavzuda nima qilmoqchisiz, qanday kayfiyatda bo'lishni istaysiz? Aynan atrofingizdagi insonlarni yana bir marotaba ko'rib chiqishingizni tavsiya etgan bo'lardim. Ular qanday yo'lda? Chunki baribir biz kimsasiz orolda yashamaymiz. Necha marotaba takrorlashdan charchamayman. Kimsasiz orolda yashamas ekanmiz, shu tarzda biz ham atrofimizdagi insonlar kabi ko'rinib qolamiz, atrofimizdagi insonlarga o'xshab ketamiz. Baribir qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi deganlar shu. Baribir atrofimizdagi insonlar, yoki bo'lmasa sen do'stingni kimligini ayt, men seni kimligingni aytaman degan maqol bejizga chiqmagan. Shu kabi maqollar bejizga xalqimiz orasida hozirgacha bizga yetib kelmagan. Aynan buni mazmun mohiyati sizni atrofingizdagi insonlar bilan chambarchas bog'liq ekanligini alohida ta'kidlab o'tishni istagan bo'lardim. Va Jim Ronni aql vitaminlari yodingizda bo'lsa, olma haqidagi bir gapni aytib bergandim, ya'ni yuragi xasta bo'lishni istamagan insonlar har kuni bittadan olma yeyishlari kerak.
Aql vitaminlari kitobini bir 5-6 yil avval o'qiganman. Bu kitobni endigina sotib oldim. 4ta kitob birdek ekan, qulay bo'lganligi uchun. Aynan u yerda shunday yozilgan: "Agar sen yuraging sog'lom bo'lishni istasang, aynan olmalarni maza qilib iste'mol qil. Bir kunda bitta hech bo'lmasa. Oddiy odat olma iste'mol qilish." Eshitdik. Bir kun yeysiz, ikki kun yeysiz, uch kun, lekin baribir tashlab qo'yasiz. Asosiysi, baribir hamma narsa tartiblilikka borib taqaladi. Motivatsiya sizga uch kunga yetadi deb doimo takrorlashdan charchamayman. Lekin tartib bilan mana shu xatti-harakatlaringizni odatga aylantirib, har kuni harakatlanadigan bo'lsangiz, siz albatta muvaffaqiyatga erishasiz. Bu har sohada, sizni bugungi kundagi ishingizda ham, sizni bugungi kunda kitobga bo'lgan muhabbatingizda ham, agar siz har kuni ozginagina bir, men aytaman, 5 daqiqa kitob o'qib qo'ying deyman. Voy, 5 daqiqa qayerda o'qiyman? Mazza qilib, tabiat qo'ynida hech qachon alohida vaqt ajratib kitob o'qimaysiz. Shuning uchun yo'l-yo'lakay har kuni bir o'zimizga 10 yoki 5 daqiqa kitob o'qish odatini shakllantiradigan bo'lsak, bu ham bizni ma'lum ma'noda muvaffaqiyatimizga asos bo'lib, uyni qurayotganingizda siz asosiga beton qo'yasiz u mustahkam bo'lishi uchun chuqur qaziysiz. Mana shu asos sizni har kungi odatlaringizda o'zini namoyon etishini alohida ta'kidlab o'tishni men istagan bo'lardim. Va bu yerda bitta zo'r joy bor. Har qanday muammoni yechishda siz o'zingizga 3ta savol berishingiz kerak bo'ladi degan joyi. Ya'ni har qanaqa muammoni yechayotganimizda biz o'zimiz uchun 3ta savolga javob berishimiz kerak. Bu qanday savollar? Demak, o'qib eshittiraman. Nima qilish kerak? Bu ish bo'yicha nimalarni hisobga olishim kerak? Bu haqida kimdan so'rashim kerak? Neil Armstrong aytgan: "Siz oyga yo'l olganingizda ikki muammoni hal qilishingiz kerak. Birinchisi, u yerga qanday yetib olish. Ikkinchisi, u yerdan qanday qaytib kelish mumkin." Tashqaridan ko'rinsa oddiygina savollar, lekin mana shu savollar asosida. Yodingizda bo'lsa, o'tgan dasturlarimizda Frank Bedgerni aynan Muvaffaqiyat sirlari nomli kitobida ham Suqrotni usulidan foydalaning. Savollar bering. Savollar orqali sizni xatti-harakatlaringiz aniqlashadi. Xuddiki kartada qayerda nima joylashgan, shuni o'zingizda xatti-harakatlaringizda mana shu xaritada joylashgan mamlakatlar kabi xatti-harakatlaringizni ko'rish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi. Demak, savol beramiz. Har qanaqa muammo, nima qilishim kerak? Bir vaziyat yuzaga keldi, daromad olmoqchisiz yoki aksiyalar tushib ketdi. Har qanaqa vaziyatni misol keltirishingiz mumkin. Nima qila olaman? Ya'ni bu ish bo'yicha nimalarni hisobga olishim kerak? Va oxirgisi, bu haqda kimdan so'rashim kerak degan savolni o'zimga o'zim berish orqali men aynan mana shu muammoni hal qilishim mumkin. Voy, nima bo'ldi? Fojia bo'ldi. Endi nima bo'ladi? Odamlar nima deydi? Degan savollarni bermang, iltimos. Ritorik savol bermang. Odamlar nima deydi? Kim nima qiladi? Kim nima o'ylaydi? Yo'q, siz hozirni o'zidayoq shunaqangi strategiya bo'yicha ish qilishingiz kerak. Balki mana shu muammo deylik, balki mana shu muammo sizga resurs sifatida, balki mana shu muammo sizga qandaydir foyda olib kelar. Ko'pincha agarda e'tibor bergan bo'lsangiz, har qanaqa kashfiyotlar, har qanaqa yaxshi narsalarni tagida aynan biror bir muammo yotadi. Biror bir muammo yoki tasodif, shunga o'xshagan narsalar yotishini alohida ta'kidlab o'taman. Muammoni tagida shunaqa resurs holati yotishi mumkin, balki sizga bu juda katta foyda keltiradi. Hattoki iqtisodiy dunyodagi iqtisodiy inqiroz davrida katta-katta pul ishlab, o'zini aqlini ishlatgan holda yaxshigina daromad qilgan insonlar ham bo'lgan. Shunday ekan, har qanaqa muammoni fojiaga aylantirmasdan, uni resurs sifatida, kutilmagan holat sifatida foydalana olish mumkin bo'lgan jarayon deb yondashishingizni istagan bo'lar edim. Nafaqat istagan bo'lardim. Agarda siz bu holatdan qo'shimcha daromad bilan chiqib ketishingiz ham mumkin. Qo'shimcha daromad bilan chiqib ketishni istasangiz, aynan mana shu narsaga e'tibor berishingizni xohlaymiz. Davom etamiz va muvaffaqiyatda komanda tuzish, ichki dushmanlar. Ichki dushmanlar haqida zo'r yozilgan Jim Ronni aql vitaminlari asarida bu befarqlik, mavhumlik, qo'rquv, qat'iyatsizlik kabilarni alohida ta'kidlab o'tadi. Ichki dushmanni bu psixologiyada ichki qarshilik deb ataladi. Ya'ni siz biror bir ishni boshlayotganingizda qarshi eplay olmasamchi? Yo'q, qo'limdan kelmaydi.
bilimim yetmasa-chi? Qat'iyatsizlik qilasiz yoki bo'lmasa, bo'ladi-da, endi bo'ladi, befarqlik qilasiz. Mana shu ichki dushmanlaringiz sizni qachonlardir men bir kuni zo'r bo'lib ketaman degan nuqtaga, A nuqtadan B nuqtaga yetib olishingizga qarshilik ko'rsatadi. Mana shu holat sizni miyangizda xarita aytayapman, miyadagi xarita ko'z oldimga kelib ketyapti-da, aynan Jim Rohn'ning asarini o'qiganimda ko'z oldimda faqatgina mana shu narsalar o'ynayapti. Shuning uchun e'tibor beramiz azizlar, Jim Rohn'ning mana shu asari ichki holatingizni yanada yaxshilab berishga xizmat qiladi. Men bu Jim Rohn'ning yondashuvini bilasizmi, coachingga qiyosladim. Hozir coaching degan jumla degan so'zlar juda ham mashhur bo'lib ketgan, o'zingiz bilasiz. Coaching bu nima deganim? Coaching aynan sizni A nuqtadan B nuqtaga yetib borishingiz uchun yoningizda bir murabbiyni sizni qo'llab-quvvatlovingiz asosida qiladigan xatti-harakatlarni anglatadi. Ya'ni murabbiy sizni qo'llab-quvvatlaydi, siz mana shu A nuqtadan B nuqtaga yetib borishga harakat qilasiz. Mana shu Jim Rohn'ning kitobini coachingga bemalol qiyoslasak bo'ladi. Coaching haqida batafsil ma'lumotni bilib olmoqchi bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda bemalol kirib turib, buni o'rganib chiqishingiz mumkin va yaqinda men aynan xalqaro psixologiya maktabida coaching kurslariga yozilib qo'yganman. Albatta, coaching bo'yicha bilimlarimni Kitob va qahva loyihasida e'tiboringizga taqdim etishda davom etaman. Bizning dasturimiz nafaqat kitoblar haqida, balki ma'lum bir ma'noda, ma'lum bir yo'nalishda bilimlaringizni oshirib olish imkoniyatini taqdim eta oladigan jarayonlarni o'z ichiga oladi deb bemalol ayta olaman. Va bu yerda bu kitobda yana bir narsa yozilgan, muvaffaqiyatga erishish uchun xalaqit qiladigan narsalar. Bu bilasizmi, gestalt terapiya degan narsa bor, sikl kontakti deyiladi. Yodingizda bo'lsa, dasturlarimizdan birida biz nima uchun istagan narsamizga erishganimizda mazza qila olmasligimizni aytib o'tgandim. Sikl kontakt aynan 5ta bosqichdan iborat bo'ladi. Ehtiyojimizni, ehtiyojlarni qondirishda, butunligicha ehtiyojlarni qondirish, ehtiyojni aniqlab olish, ehtiyojni saralab, ya'ni qayerdan qondirishni bilib olish. Misol uchun siz suv ichkingiz kelyapti. Suv ichish sizni hozirgi ehtiyojlaringizni aniqlab olishga kiradi. Qayerdan suv sotib olish, suv ichish. Suv ichgandan so'ng, suv ichib bo'ldim va 5-chi holat bu umumiy tugagandan so'ng mana shu jarayon umumiy sokinlashish jarayoni hisoblanadi va bizni bugungi kunda erishgan narsalarimizdan bahra ololmasligimizni asosiy sababi gestalt terapiyada mana shu ehtiyojlarimizni to'liq ravishda sikl kontakti, kontaktimiz, muloqotimiz o'sha narsa bilan oxiriga yetmaganligi bilan bog'liq hisoblanadi. Bu narsa oxiriga yetmaganlik muammolarida ham bilinadi-da. U kimdir bilan urushdingiz, u urushda siz urushdingiz, lekin ichingizdagi chiqarib olmadingiz, tinchlana olmadingiz. Bu ham mana shu ma'lum ma'noda mavzuni yopilmaganligi. Men doim aytaman, gestalt bu mavzuni yopish Zeigarnik effekti bor. Bu haqda albatta dasturlarimiz davomida aytib beraman. Bu qanaqa effekt ekanligi juda ham zo'r. Qiziqib qolasiz ham gestalt terapiyaga va Jim Rohn mana shu gestaltni yopish haqida gapiradi deb o'yladim. O'zimcha agar meni psixologik bilimlarimni rakursidan, o'sha filtrdan qaraydigan bo'lsak, Jim Rohn savollar berish orqali bitta muammoga turli xilda rakurslarga bo'lgan munosabat orqali mana shu muvaffaqiyatga erishishni alohida ta'kidlab o'tadi degan menda fikr uyg'ondi. Va bilamiz, mana eng asosiysi bilasizmi, Del Karnegida ham, Jim Rohnda ham, voy bu oddiy narsalar-ku, bu men bilaman-ku, bilasiz. Lekin buni qanday qo'llash, nimadan keyin nimani qo'llashni bilmaysiz, qilmaysiz. Bilish boshqa. Mana shu bosqichma bosqich harakat qilish boshqa. Men bilaman, ijtimoiy tarmoqqa xuddi men ishga borib kelgandek munosabatda bo'lib, doimiy ravishda postlar qo'yib borish kerakligini bilaman. Lekin buni qilmayman. Ko'ryapsizmi? Bilish bilan qilish o'rtasida juda katta farq yotadi. Xuddiki siz ko'p daromadga ega bo'ldingiz, ko'p daromadga ega bo'lmadingiz. Farqi bormi? Bor. Bilasiz, qilmaysiz. Undan ko'ra ba'zi bir insonlar juda aqli yetmasa-da qilib-qilib-qilib
anchagina obunachilarga, anchagina xaridorlarga deylik, balki biznes borasida xaridorlarga ega bo'ladi. Harakat, niyat va harakat. Bir hikoyani aytib beraman sizga. Dasturimiz menimcha so'ngiga yaqinlashib qolyapti. Vaqtimiz tugab boryapti. Mana shu jarayonda kitobni yopib qo'yib, niyat va harakat deb nomlangan eshkakli qayiq haqida aytib bermoqchiman sizga. Bir qayiq bor ekanda, uni bitta eshkagiga niyat, bitta eshkagiga harakat deb yozib qo'yilgan ekan. Shunda bir yo'lovchi chiqibdi-da, "Nima uchun sizni qayig'ingiz eshkagiga bunday so'zlar yozilgan?" deganda, u yo'lovchi aytibdiki, "Chunki men niyat qilib bittasini aylantirsam, men bir joyda aylanaman. Niyat qilmasdan harakat qilsam, baribir bir joyda aylanaman. Agar yaxshi niyat qilib, niyat bu yerda nimani nazar? Poklik, halollik, to'g'ri niyat A nuqtadan B nuqtaga borish. Nimaga erishmoqchisiz? Mana shu xatti-harakatlaringizni nima uchun qilyapsiz?" degan savolga javob berish. Ana o'shanda siz haqiqatan ham bitta joyda aylanmaysiz-da, niyat yaxshi. Niyat yaxshi qildingiz, maqsad qo'ydingiz. Maqsad qo'ydingiz, qilmadingiz. A men bilaman. Bu yerda maqsadsiz harakat, palaparchi harakatlar, kitoblarni har xil o'qib ko'rdingiz, hayotga tatbiq etmadingiz. Xuddiki mana shu qayiq singar bir joyda aylanib yuraverasiz. Shuning uchun bitta maqsad qo'yib, mana shu A nuqtadan B nuqtaga borish uchun harakatlanamiz va albatta biz maqsadimizga, niyatimizga yetamiz. Bugun aytmoqchi bo'lganlarim mana shulardan iborat edi. Kitob va qahva loyihasini o'tkazib yubormay, biz aynan sizning rivojlanishingiz, dunyo qarashingiz oshishi haqida suhbatlashamiz. Keyingi dasturimizda men nima uchun kitob o'qishim kerak, nima uchun birovlarning hayotini bilishim, unga vaqt ajratishim kerak degan savolga javob beraman. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling.